mana shu biz turgan park bu Usmon G'ozini shaxsan o'zlari qurdirgan parklari va o'sha paytda u yaxshi niyat qilgan. Agarda mana shu urushlarda men g'olib bo'lsam, men shu yerda, ya'ni Bursa shahrida 12 ta masjid qurdiraman deb. Turkiyani nimasini men hurmat qilaman. Servis shunchalik zo'r qo'yilganki, butun dunyodan mana shu soch ektirish uchun aynan Turkiyaga kelishadi. Mana Amerikadagi barcha millioner o'rtoqlarim shu yerga kelib soch ektirishadi. Hattoki ingliz tilida o'qiyotgan bo'lsangiz ham, biroq ingliz universitetida o'qiyotgan bo'lsangiz ham, lekin albatta turk tilini o'rganishingiz shart. O'sha serial orqali hattoki o'zbekistonliklarning ko'pi turk tilini o'rgangan. Zo'r, bizda bu potensial bor, lekin Turkiyaga o'xshab bu narsani taqdim etish sistemasi afsuski hozircha yo'lga qo'yilmagan, lekin diktatorni demek gapi jahon iqtisodiyotiga hech o'tmaydi. yil oldin Osmoniylar imperiyasining asoschisi Usmon G'ozi vafot etgandi va uning qabri aynan shu yerda. 696 yildan beri uning boshida maxsus imom turadi va Qur'ondan oyatlar to'xtovsiz o'qiladi. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga va Osmoniylar imperiyasining poytaxti bo'lmish Bursa shahriga xush kelibsizlar. Bu joy juda bir tarixiy. Albatta, bilasizlarki, Osmoniylar imperiyasi butun jahon sivilizatsiyasida eng kuchli imperiyalardan biri bo'lgan, chunki butun Vizantiyaning hududi qolaversa, Osiyo hududi aynan ularni imperiyasini ichida bo'lgan va mana shu imperiyaning eng birinchi poytaxti aynan ushbu Bursa shahri. Bu shaxsan men uchun juda bir birinchi kelish bo'ldi va bu shahar menga juda ham yoqdi. Mana shu biz turgan park bu Usmon G'ozini shaxsan o'zlari qurdirgan parklari. Agarda shu yerga tashrif buyursanglar, demak tepalikdan butun Bursa shahrini tomosha qilsanglar bo'ladi. Marhamat. Turklar hamisha minnatdor bo'ladi aynan Usmon G'ozidan, chunki aynan bu inson islom dinini shu xalqqa olib kirgan edi o'sha paytda. Va juda qattiq urushlar bo'lgan va o'sha paytda u yaxshi niyat qilgan. Agarda mana shu urushlarda men g'olib bo'lsam, men shu yerda, ya'ni Bursa shahrida 12 ta masjid qurdiraman deb. Lekin barcha pullar aynan urushga ketib qolgan, lekin niyat bo'lgan-ku, niyat xolis bo'lgan. Va pul kam bo'lishiga qaramasdan Usmon G'ozi, ya'ni Osmon birinchi deymiz, 12 gumbazli masjidni qurdirgan edi. Bu masjidni shu yerdan turib tomosha qilsangiz bo'ladi. Rahmat. Turkiyani nimasini men hurmat qilaman? 3 ta faktor. Birinchisi, turizm bo'yicha menimcha aynan bu regionda Turkiyaga teng keladigani bo'lmasa kerak. Servis bo'yicha va ayniqsa mana men mehmonxonada yashayman va har kuni aynan ovqatlanayotgan paytimda, non ustiga tushgan paytimda qo'ymaynib ketadi. Nimaga? Chunki atrofimda 99.9% erkaklar soch ektirgani kelgan va bu yerda o'sha qon oqayotgan yaralar bilan, demak, mana shunday qilib non ustida o'tiradi atrofimda. Lekin servis shunchalik zo'r qo'yilganki, butun dunyodan mana shu soch ektirish uchun aynan Turkiyaga kelishadi va ularni xizmatining ichida ham mehmonxona, ham ekskursiya va bu 10 barobar arzonroq Amerika Qo'shma Shtatlariga qaraganda. Shuning uchun mana Amerikadagi barcha millioner o'rtoqlarim shu yerga kelib soch ektirishadi. Bu bir. Ikkinchidan, nimaga men juda ham Turkiyani hurmat qilaman? Tarixga ularni e'tibori juda katta va ayniqsa o'z ona tillariga. Agar siz Turkiyada hattoki ingliz tilida o'qiyotgan bo'lsangiz ham, biroq ingliz universitetida o'qiyotgan bo'lsangiz ham, lekin albatta turk tilini o'rganishingiz shart. Bu narsani menimcha ko'plab davlatlar va ayniqsa biz davlatimiz ham o'rganib qo'ysa arziydi. Va uchinchisi, kinolar, teleseriallar orqali biz hammamiz Turkiyaning tarixini
batafsil tarzda bilib oldik. Ayniqsa hali Velikalepniy vek degan serial orqali o'sha biz butun Turkiyani tarixi bo'yicha bemalol imtihon ham topshirsak bo'ladi va o'sha serial orqali hattoki o'zbekistonliklarning ko'pi turk tilini o'rgangan. Zo'r, albatta zo'r. Prezident Erdo'g'on aytdiki, bu serial menga juda ham yoqmaydi, chunki unga qaraganda demak, Sultan Süleyman butun hayoti davomida faqatgina shu ayollarini intrigalarida ishtirok etgan xolos. Lekin aslida u markaziylashgan davlatni rahbari bo'lgan, qolaversa juda ham zo'r menejer bo'lgan va tarixda juda ham yaxshi joy qoldirgan. Lekin yana o'sha 3-chi faktor, nimaga men Turkiya davlatini juda ham hurmat qilaman? O'sha kino va teleseriallar orqali ular o'z davlatini butun dunyoga tanitmoqda. Bu jihatdan menimcha O'zbekiston ham o'rganib qo'ysa zo'r bo'ladi, chunki O'zbekistonni tarixiy qahramonlari Turkiyanikidan ko'ra ko'proq va boyroq desa bo'ladi, chunki barcha demak, dunyoni mendan yaxshi bilasizlar, aynan matematiklar, astronomlar, qolaversa Amir Timur qayerdan chiqqan, aynan O'zbekistonda. Va bizda bu potensial bor, lekin Turkiyaga o'xshab bu narsani taqdim etish sistemasi afsuski hozircha yo'lga qo'yilmagan, lekin albatta yo'lga qo'yiladi degan umiddaman. Do'stlar, biz mana shu hafta davomida Turkiyada istiqomat qildik. Maqsad demak, Turkiyada istiqomat qilayotgan vatandoshlarimiz, ular shunaqa bir statistika bor ekan, 500,000 ko'p ekan. Bu tekshirilmagan ma'lumot. Va bu yerda ko'plab bizni vatandoshlarimiz yashashmoqda. Ko'pchiligi o'qiydi, ko'pchiligi demak, ba'zi birlari bu yerda ishlaydi va hozirda Turkiyada nihoyatda qiyin. Nimaga? Chunki inflyatsiya juda ham katta. Prezident Erdo'g'on butun demak, ko'plab davlatlar bilan urushib qolgan, ayniqsa Amerika Qo'shma Shtatlari bilan, Yevropa davlatlari bilan urushib qolgan va natijada inflyatsiya nihoyatda katta. O'zi diktator rahbar o'zini davlatida xohlaganini qilib bo'ladi. Uni gapi hamma joyda o'tadi o'zining davlatida. Lekin diktatorni demak, gapi jahon iqtisodiyotiga hech o'tmaydi. Jahon bilan diplomatik tarzda yashashni o'rganish kerak. Demak, diplomatik tarzda, demak, ishlarni olib borgan holda, urushmagan holda, demak, ishlarni olib borishi aynan ko'plab diktatorlar afsuski unutib qo'yadi va natijada albatta xalqqa qiyin bo'ladi. Inflyatsiya hozirda shunchalik ko'pki, bir yilning ichida narx-navolar 3 marotaba o'sdi. Va ko'plab bizning vatandoshlarimiz hozirda Turkiyadan ketib qolishyapti, afsuski. Va juda ko'pchilik qiynalib qolgan. Va men umid qilaman, vaziyat yaxshilanadi, chunki bu yerdagi vatandoshlar bilan men suhbatlashdim, ularga juda ham qiyin bu yerda, ayniqsa studentlarga nihoyatda qiyin. Endi hafta davomida biz Yuksaklik sari tasodif bo'lmagan 100 ta uchrashuv deb nomlangan kitobni taqdimotini o'tkazdik va tashrif buyurgan barcha vatandoshlarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz, chunki 160 ta vatandoshimiz tashrif buyurdi. Nyu-Yorkda 115 ta kelgandi, bu yerda 160 ta. Ulardan juda ham minnatdorman. Ko'pchiligi kitob sotib olishdi. Ular bilan biz ijodiy suhbatlar o'tkazdik va demak, bu yerda ko'plab talabalar bilan tanishdim. Xudo xolisa, ulardan zo'r mutaxassislar chiqadi degan umiddaman va shuning bilan bizning Turkiyaga bo'lgan tashrifimiz o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Shuning uchun ham hozirda aynan ko'rishguncha Turkiya va assalomu alaykum qishlog'im Nyu-York degan so'zlar bilan ushbu videoni tugatmoqchiman, chunki keyingi navbat endi Amerika Qo'shma Shtatlariga va kitobimning navbatdagi prezentatsiyasi Kaliforniya shtatining Los-Anjeles shahrida joylashgan Gollivudida bo'lib o'tadi. U yerdagi barcha vatandoshlarni fursatdan foydalanib ushbu taqdimotga taklif qilib qolaman. Taxminan bu taqdimotni biz noyabr oyiga mo'ljallab turibmiz. Kelishdikmi? Qadrli do'stlar, mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqatgina dislike bilan adashtirmagan holda. Agarda kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos hozirni o'zida ushbu videoning tagiga tushamiz va qizil tugmachani topamiz. Uning ustida yozilgan o'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe, uni shundoqini bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima emdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Turkiyaning Bursa shahrida. Ko'rishganda, ko'rishguncha.